Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Alhamdulillah deng nikoh kuni. Asr namozini ado qilib bo'lgach, qiz oynaga qarab pardoz qilar. Nikoh to'yiga hozirlik ko'rib, qordek oppoq kelinlik libosini kiyayotgan edi. Shu asnoda u shomga aytilayotgan azonni eshitib qoldi va namozini o'qib olmoqchi bo'ldi. Shunda tahorati buzilganligi sabab onasiga Oyi, men tahorat olib, namozimni o'qib olay dedi. Esing joydami? Hozir kuyov keladi. Tahorat olsang, yuzingdagi makiyajing rasvo bo'ladi-ku. Bas, yetar. Seni onangman. Ayni damda namoz o'qishing shart emas. Allohga qasamki, hozir makiyajni buzib, tahorat olsang, sendan ranjiyman dedi ona xunob bo'lib. Onajon, Allohga qasamki, men namozimni o'qimasdan bu xonadan chiqmayman dedi qiz muloyimlik bilan. O'zi shundog'am vaqt oz qoldi. Mehmonlar oldiga qanday qilib makiyajsiz chiqasan? Qiz bola kelin bo'lganida ochilib turishi lozim. Mehmonlar seni ustingdan kulib yurishini istaysanmi jon qizim? Onajon, siz meni odamlarga chiroyli ko'rinmasligimdan qo'rqyapsizmi? Undan ko'ra, mening Robbimning huzurida ahvolim qanday bo'lishini o'ylasangizchi. Qo'rqqanim shuki, agar namozimni o'tkazib yuborsam, yaratgan egamning oldida amali chiroylilardan bo'lmay qolaman dedi-da qiz tahorat olishni boshladi. Yuzidagi hamma bo'yoqlar suv bilan oqib tushdi. Keyin u namozini o'qishga kirishdi. Sajdaga bosh qo'yar ekan bu oxirgi sajdasi ekanligini bilmas edi. Ha, u sajdaga borganida nafas olishdan to'xtadi. Robbisini itoatida mustahkam turib, bu dunyoni tark etgan muslima uchun bundan ortiq oliy maqom bormikan? U hayotining shunday muhim kunida ham Robbisi va uning itoatini birinchi o'ringa qo'ydi. Buning evaziga esa uning joni Allohga ibodatning eng ulug' holati sajdada olindi. U Robbisiga yaqin bo'lishni xohladi. Hikoya sahih bo'lmasligi mumkin, lekin ibrat olsa bo'ladi. Tamom. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.